Biz mana shu ko'rib turgan narsalaringizni hammasini bir oyga muddatga halol nasiya savdoga eng optim sklad narxdan boshladik. Video davomida ko'rib borasizlar, o'rtoqlar, hammasi juda ham chiroyli narxlarda. Shunday narxni ko'rasiz, voy dahshat, shu xabar hammaga tarqadi deb qolasiz. Mana misol, mana bu dvoykalarimiz hammasi hozirgi kunda skladdagi narxi Jimpirishtonni qalin 29 ming so'mdan bahosi narxi. Xo'p, bularda rasvetkasi juda ham chiroyli. Misol mana bu narsani 5 xil sveti bor. Bu modelimiz ham 5 xil. Buni ham bir 7-8 xil hammasini juda ham chiroyli tarzda tayyorlab berganmiz. Ham narxlari ham juda chiroyli 29 mingdan. Undan tashqari mana shapkalarimiz ham bor. 3 ming so'mdan, adiga 3 ming so'm. Mana shu bitta pochkasi 30 ming so'm. Bularni ham kelib, maza qilib olib ketishingiz mumkin. Ma'lumot o'rnida yana bir aytib o'tib ketaylik. Siz Qo'qon shahariga kelib, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib, bittama-bitta tanlab bitta pasport plastik bilan kelib, olib ketsangiz bo'laveradi. Ham hozir mana buni modellarimizga qarang, juda chiroyli dvoyka. Hozir bularning choki ham yaxshi, o'zi ham sifati juda normalniy ishlangan. Atak 29 mingga bir 3-4 martalab arziydi. Chunki bozorda bularni, misol o'zingiz tasavvur qilib ko'ring, sizning bozoringizda qancha. Bularni обязательно 40 mingdan hech kim kam sotmaydi. Ba'zi bir joylarda 50 ming, 60 ming ham sotiladi donaga. Bularni materialni ko'ring. Ichi ham nachos, tashqarisi ham nachos. Mana bu iminni mana shu narsani 29 mingdan hech qayerdan siz ola olmaysiz. Ham kapishyonkali, razmeri ham bo'lsa 0,5 yoshdan 6 yoshgacha razmerlari bor. Undan tashqari mana tuya ko'rpa, adyol ko'rpalarimiz bularni asl narxi 165 ming so'mdan. Lekin biz hozir juda ham katta skidka qilib berganmiz. Narxi o'sha 165 ming narsani 100 ming so'mdan beryapmiz. Bo'lib ham bularni ham bir oyga nasiya savdoga, muddatli to'lovga shu holat, o'zini besplatma sumka shu holatida. Endi murskoy futbolkalarimiz mana. Bularimiz 34 ming so'mdan edi, skidka qilib 30 ming so'mga tushirib berganmiz. 48 dan 56 gacha razmerlari hammasi. Rasvetkasi bularda ham juda ham chiroyli. Har bittasiga mana bunaqa vishipkalar urilgan. Qadri yaxshi narsa. Hozir murskoy o'g'il bolalarga, sizga, menga tushadigan narsa. Apa aka. Xo'p, ro'mollarimiz bor mana. Bularni 29 mingdan sotib turdik. Hozir mana juda ko'p parda bosib berilgan. Bularni ham 24 ming so'mdan optim ulgurji. Bularni ham bir oy muddatda nasiya savdoga qilib beramiz. Xullas, mana bunaqa kamzulchalarimiz bor. Qizchalarga mana bunaqa momiqlik, o'g'il bolaga, qiz bolaga har xil rasvetga eng chiroyli did bilan tanlab olingan materiallar. Bularni 19 ming so'mdan, keyin bular hozir 2 yoshgacha. Endi mana bu 4 yosh, 6 yoshga tushadiganlari bor. Bular ham juda sifatli, chiroyli. Bularda ham o'g'il bola, qiz bolasiga bor. Razmeri katta, lekin 29 edi. Bularda ham optim narxda 19 ming so'mdan qilib beryapmiz rasvetkalari. Xo'p, pijamalarimiz, pinivallarimiz, jenskiylar bor. Bular ham bozorda 50 ming, 60 ming, bizda 40 ming so'mdan bularni ham muddatli to'lovga qilib beramiz. Xo'p, mana har xil, mana ob'yom ko'rib turibsizlar. Keyin bitta mana shapkalarimiz bor, murskoy balachalarga. Qizchalarga shapkalarimiz bor. Mana bitta qismini ochib ko'rsataman. Mana bu kichkina bas. Mana katta mana bunaqa, keyin ichlari mana bunaqa nachosli. Juda chiroyli ishlangan. Bularning o'tkenligi narxi 25 ming edi. Hozir biz bularni muddatli to'lovga oshirmadik. Qayta tushirib narxini 13 ming so'mdan qilib berganmiz. Bularda ham 6-7 xil rasvetkasi bor. Endi hop, manaqa jenskiy mana bunaqa tursilarimiz bor. Bular narxi eng optim joydan olaman desangiz ham 10 ming, 12 mingdan olishingiz mumkin. Bizda narxi Xitoydagi original 4 ming so'mdan. 4 ming so'm. Bu tugab qolmaydi. Men ikkita shta bilan video qilmayapman. Mana ob'yom, o'rtoqlar. Mana ob'yom hammasi juda ko'p partiyada bosib berilgan. Mana shu bitta qopida 600 ta bo'ladi. Ya'ni shu 600 tani siz 2 million 400 ming pul tikishingiz ham shart emas. Kelib halol nasiya savdoga bir oyda sotib, maydalab pulini berishga olib ketishingiz mumkin. Endi mana bizda qalarga tushadigan mana bunaqa trikolar bor. Mana ichini qarang, nachosligini.
original, tozanasi, chiroyli. Mana bularni ham 50 dan 58 gacha razmeri. Juda ko'p bosib beramiz mana. Lekin bularni narxini 36 mingdan berib turdik. Hozir skidka qilib bularni ham 25 ming so'mga tushirib berganmiz. Keyin bundan tashqari mana veshelkali narsalarimiz bor, do'ykalar, mana har xil do'ykalar. Bular ham 3 yoshgacha to'g'ri keladigan. Hammasini juda ko'p rasvetkalar bor. Narxi 29 mingdan bular ham. Keyin bunaqa bodiylarimiz bor. Mana bularimiz 35 ming, 40 ming berilgan. Hozir bemalol muddatli to'lovga ham bularni narxini qayta tushirib berganmiz 29 mingdan. Bitta mana rasvetkalar, bitta rasvetkalar, hammasi bir-biridan chiroyli narsalar. Xo'p, o'rtoqlar, endi hozir bu birinchi xonamizni ko'rdik. Xo'p, ikkinchi xonamizga o'tishdan oldin sizlarga juda chiroyli mana bu xalatimiz bor, ko'rsataman. Bularning razmeri 46 dan 52 gacha qalin bambuk. Juda sifati yaxshi. Xo'p, narxi bo'lsa 120 ming bozorlarda sotiladi. Bizda atiga 89 ming so'mdan ulgurji olib ketishingiz mumkin. Juda ham chiroyli rasvetkalari bor. Bularda ham 7-8 xil sveti bor. Keyin ham bunaqa Xitoyda original ana sochiqlari bor. Sochiq xalat deyiladi bu. Umumiy, murskoy, jenskiyga tushadi. Narxi bularda ham 220 ming edi. Bularda ham bir oyga muddatli to'lovga narxini 159 ming so'mdan. Ya'ni razmeri 46 dan 58 gacha katta razmer. Keyin tovarlarni ko'rdik. Mana bunaqa angorka, mana bunaqa qalin, qarang qalinligini, sifati o'ta a'lo. Bularni ham 55 ming, 60 ming bozorda, optim bozorlarda. Bizda atiga 39 ming so'mdan mana qancha kerak bosib qo'yganmiz, kelib bundan 1 millionlik, undan 1 millionlik, undan 1 millionlik qilib ham bemalol 10 milliongacha bo'lgan narsani aytdim. Bitta pasport va plastik kelib bemalol olib ketaverasiz. Endi ikkinchi xonamizga o'tamiz o'rtoqlar. Xo'p, ikkinchi xonamizda hozir oyoq kiyimlar, obuvlar, detski naskilar, kattalar naskisi, sochiqlar, mana bunaqa obuvlar mana qarang. Obuvni razmeri 22 dan tortib 32 gacha razmeri. Mana shular bizda uncha, bizda buncha deb 60-70 ming sotishadi. Bizda atiga asl narxi 44 ming so'mdan. Bu model bor, bu model. Mana kattalarning mana bunaqa tapchkalari bor, ichi mexli. Bular ham 39 ming so'mdan. Keyin mana bunaqa yangiliklarimiz chiqqan, tagi yonadigan. Bularni ham 44 ming so'mdan qilib beramiz. Mana har xil rasvetka, mana rasvetka, bir-biridan chiroyli narsalar. Faqat siz kelmasiz ish bitmaydi. Apa, mabodo Telegramdan ko'rib, menga mana bu kerak, mana bu kerak deb siz shu ko'rib turgan videoni skrinshot qilib tashlasangiz ham biz chiqarib yuboramiz. Lekin kelsangiz apa o'ta chiroyli ish bitadi. Chunki mana qarang, mana ishtoni bor, futbolkasi bor, jimpiri bor, mana shu kapishyonkali, mana shu narsa ham 29 ming so'mdan. Mana bunisi ham 3. Bunisi 2 yoshgacha, bunisini 6 yoshgacha razmeri bor. Xo'p, endi paypoqlarimiz mana naskilarimiz keladigan bo'lsa, mana detskisi, mana podraskovoyi, mana xotinlarniki, keyin mana ammamlarniki, mana tog'amlarniki. Bularni ham hammasi 55 ming optim narxi edi, 39 ming so'mdan qilib berganmiz bemalol. Mana hozir 29 minglik do'ykalarni ham ko'ringlar, hammasi 29 ming. Hammasi. Mana troykamizni rasvetkalarini ko'rsatib o'tamiz mana. Mana u sveti bor, mana u sveti, har xil rasvetkalar. Keyin mana pijamalarimiz bor. Bularimiz 1 yoshdan 8 yoshgacha razmeri bor. Bularning ham narxi atiga 19 ming so'm. Do'ykalar 29, eslatib o'tamiz. Pijamalar bo'lsa, ichi nachosligi ham, nachossizi ham bog'cha yoshgacha 19 ming. Narxi shunaqa. Endi xo'p, mana bunaqa ikkinchi sinfgacha tushadigan katta pashti mana menga oz kichkina, lekin ichini qarang. Ichi mana bunaqa qalin, rasvetkasi juda ham serob, mana bunaqalari ko'chib ketmaydi. Mana original narsalar qo'yilgan. Bularning narxi atiga 19 mingdan. Bularni ham muddatli to'lovga qilib beramiz. Buni 7 xil, 8 xil sveti bor. Mana har xil, mana bardo'ylarni qaranglar, katta-katta. Bemalol bular ikkinchi sinfgacha tushadigan. Bozorda luboy joyda aylanib ko'ringlar, atiga 3 yoshgacha qilib berishi mumkin. Bizda ham optim narx, ham shu sklat, ham
muddatli to'lovga ham qilib beramiz. Siz bemalol 1 million pul bilan kelib 5 millionlik ham olib ketsangiz bo'ladi, 2 million pul bilan kelib 10 millionlik olib ketsangiz ham bo'laveradi. Endi mana skidkaga tushgan bir kishilik adyollarimiz bor. Adyollarimizni narxi 165 ming edi. Skidkada 100 ming so'm qilib berganmiz bir kishilik adyollarni sumkasi bilan. 2 kishilik adyollarimiz 450 ming edi. Hozir buni ikki taraflamalik, zarlik, juda chiroyli narsa, sifati yaxshi, koreyskiy adyol. Bularni 235 mingdan besplatniy sumkasi bilan qilib beramiz. Mana ona bola sochiqlarni ko'rishimiz mumkin mana. Ona bola sochiqlar bularimiz O'zbekistoni 79 ming so'm. Bularda Xitoy ham 79 ming. Mana shu ko'rib turganingiz hammasi Xitoydagi original. Har bittasi bitta upakovka bo'lgan. Ya'ni 100 sochiqlarimiz bor. 100 sochiqlarimizning narxi 29 edi. Hozir bularni 19 ming so'mga tushirib berganmiz. Bularni ham bemalol muddatli to'lovga olib ketsangiz bo'ladi. Endi mana bu trenddagi pastillarimiz 159 ming so'm optim berganmiz. Donachilarga bitta kerak, ikkita kerak deganlarga 180 ming, 190 minggacha sotilgan narsalar original. Bularni hozir 150 mingga skidkada tushirib qo'ydik. Kamiga bularni ham 1 oyga muddatli to'lovga qilib beramiz. Keyin mana bunaqa namatrasniklarimiz bor. Natrasniklarimiz, bular shu klavat ustiga yoziladi, o'zini rezinkasi bor. Mana ko'rinadimi? Mana shu holat. Xullas, bularni 90 ming so'm qilib beramiz. Bular ham 120 minglik narsalar. Endi mana bu yerda mana sochiqlarimiz, hamma narsalarimiz tayyor. Keyin mana bunaqa dasturxon o'raydigan, savat o'raydigan bor. Buni narxi atiga 29 ming so'mdan. Buni ichi mana ichki lyonkaligi. Ko'p joylarda, bozorlarda ko'ramiz. Mana bunaqa gulini qo'ymaydi. Undan tashqari ichiga salafan qo'ymaydi. U ovqatingiz umuman issiq bormaydi. Bu haqiqiy ishlangan, sifati yaxshi. 29 ming so'm. 33 ming edi, 29 ga tushirib ichiga paketini ham qo'yib qo'yganmiz. Endi mana jenskiy original Xitoydagi tungi kiyim pijamalari bor. Bularni ham 89 ming so'mdan optim narxda qilib beramiz. Juda ko'p kolleksiyada bor, bosib berganmiz. Keyin mana buni Barbie dvoykalarimiz chiqqan. O'tga yili chiqqan model. O'tga yilidan shaqa tinmay sotayotibmiz. 55 ming edi. Hozir bularni 49 ming so'mga tushirib berganmiz. Bularni ham muddatli to'lovga. Bemalol kelib 5 million, 10 millionlik tovarni bosib ketishingiz mumkin. Mana bular hamma sotilgan tovarlar. Chunki mana ko'rishingiz uchun mana sizga nomerligini ham ko'rsatamiz. Nukusdan mana Qoraqalpog'istondan kelib mana shu apamiz telefon qilib o'zlariga haqiqatda shunaqa sifat tekstildan tovar oldingizmi desangiz ham aytishadi. Chunki apamizga 5 million pul bilan keldilar, 15 millionlik tovar qilib berdik. Ya'ni mana natijalarimiz bular. Hozir viloyatdan kela olmayman, menga uzoq ekan deganlarga 24 soatga umumiy hisobda bizning dastavkamiz ishlaydi. 24 ga 7. Qizlarimiz dastavkalarda ham chiroyli qilib chiqarib berishyapti va keladiganlarni o'zimiz qabul qilib olamiz. Bitta pasport, bitta plastik va bitta kafil bilan kelishsa 5 millionlikmi, 10 millionlikmi kelib, keragicha tovarni olib ketsa bo'ladi. Xo'p, manzilni yana bir qator eslatib o'tib ketamiz azizlar. Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar, ipoteka bankda oldida ofisimiz. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida Agrobankda oldida mana bu sizlar ko'rib turgan skladimiz. Bemalol qaysi viloyatdan kelishlaringdan qat'iy nazar kelib bemalol muddatli to'lovga, ya'ni 1 oyga nasiya savdoga kelib tovarlarni o'z ko'zingiz bilan ko'rib, chertib, tanlab, apa siz o'zingiz didingiz bor. O'zingiz kelib, didingiz bilan ko'rib tovarlarni olib ketmasangiz bo'lmaydi. Agar men kela olmayman desangiz, o'sha aytganimdek ekranda nomer turibdi, bemalol telefon qilib dastavka qildirsangiz, qizlarimiz video yuzibda ko'rib, siz bilan yuzmangiz, o'zingiz tanlaysiz, yuklarni chiqarib beramiz. Demak, azizlar, charchamanglar. Kesalang ko'rishamiz. Agar mabodo kela olmaganlarga, xudo xolasa, yuklarini chiroyli qilib chiqarib beramiz. Charchamanglar.